Bugun sizlar bilan Axcha haqida gaplashamiz. Bu ko'prik bo'lsa Axcha bilan Jalaquduqni bog'lab turuvchi asosiy yo'lak hisoblanadi. Oldingi nomi Qil ko'prik bo'lgan, keyinchalik 21-yilda mahalliy tadbirkor hisobidan qayta qurib topshirilgan. Axchaliklar pul topishni pul paydo bo'lishidan avval boshlashgan. Axcha deganda hammani xayoliga baland so'ri keladi. Baland so'rini hamma eshitgan, lekin ko'rmagan. Mana o'sha baland so'ri. Qishloqning bahori eng go'zal bahor. Shaharga ortiqcha intilma, bola. Shaharda varraklar erkin uchmaydi. Shaharning osmoni simlarga to'la. Qishloqda kuylasang, jo'shib kuylaysan. Tunlarni, tonglarni kuylarga ula. Shaharda otilib chiqishing qiyin. Shaharning sahnasi yulduzga to'la. Qishloqning har kuni sayil, ko'pkari, bo'la qol, otga min, or talash, bola. Shaharda qo'lingga uloq tegmaydi. Shahar ko'chalari temirga to'la. Qishloqda taniydi hamma bir-birini. Dilingni, elingni mehrga bela. Shaharda mendaylar ko'payib ketgan. Bilmaysan bu shahar kimlarga to'la. Qishloqning bahori eng go'zal bahor. Shaharga ortiqcha intilma, bola. Shaharda varraklar erkin uchmaydi. Shaharning osmoni simlarga to'la.